Javohir Ilyosov terma jamoada nega ko'rinmay qoldi? Bunga asosiy sabab o'sha Ganadan o'tkazib yuborilgan golmi? Asosiy sabab u bo'lmasligi mumkin, mavjud bo'lishi ham mumkin. Endi murabbiylar men uchun qorong'u narsa. Murabbiylar qanaqa qaror qilgan? Oxirgi o'yinda, o'sha o'yinda o'zim o'ylashimcha baribir debyut o'yinda ozroq hayajon bo'lmadi-yu, yaxshi o'zim uchun yaxshi o'ynadim deb o'ylayman. Endi gol har bir darvozabon xato qilishi mumkin. Yulduz darvozabonlar ham kerakli, juda ham muhim o'yinlarda ham xato qiladi. U gol deb o'ylamayman, lekin o'zim ham sababchi bo'lishim mumkin o'sha ko'rinmay qolganim nimaga deganda, o'yinlarim mavjud susaygandir. Oldingida barqaror o'yin ko'rsatmayotgandirman, o'shanaqa deb o'ylayman o'zim ham. Nima deb o'ylaysiz, o'sha golda darvozabonda aybi bo'lganmi yoki mastersva, ya'ni futbolchining mahoratimi? 70% menimcha darvozabonda aybi, 30% mastersva. Sizga nisbatan ko'pincha nohaqliklar yuz beradi. Aytmoqchimanki, avval Lokomotivda bir yaxshi o'ynab turganingizda Nesterov yana asosiy tarkibga qaytgan, mana bu safar ham Javohir Ilyosov asosiy tarkib futbolchisi edi, Abdumavlon Abdujalilov olib qo'ydi tarkibni. Endi bu vaqtinchalik deb o'ylayman. Bu ham sinov deb har doim qabul qilaman. Bu narsadan bir xil darvozabonlar xafa bo'lib, jag'al qilib, nima desa bo'ladi, undan ham pasayish ko'rinadi. Undan hozir yaxshi xulosa chiqarib, harakat qilib, endi nima desa bo'ladi, u vaqtinchalik deb o'ylayman. Men shu hali u olib qo'yildi degan joy, Ilyos Javohir joyi olib qo'yildi deb hech qayerga yozilmagan u narsa. O'zimga bog'liq hamma narsa. Xudo xolasa yana qaytib o'sha Lokomotivda eng yaxshi o'yinlarni ko'rsataman degan umiddaman, harakatdaman. Tabiatan qanday insonsiz? Tabiatan maydonga tushganda juda ham nima desa bo'ladi, qiziqqon, baribir futbol o'ynagan odam qiziqqon bo'lmasa bo'lmaydi maydonga chiqqanda. Hayotda endi atrofdagilar o'zim bir nima deb ayta olmayman, lekin hozirroq bosiqroq bo'lishga harakat qilaman hayotda. Aytmoqchimanki, bu narsalar sindirib qo'ymaydimi demoqchiman? Yo'q. Bu narsalarga e'tibor beraman, harakat qilaman har doim. Xo'p, navbatdagi savol, nima uchun hozirda yurtimizda top darvozabonlar kam? Deyarli yo'q. Men o'ylashimcha o'sha darvozabonlar yoshlik, yosh vaqt akademiyalardan yaxshi murabbiylar ko'rib chiqmayotgan deb o'ylayman. Chunki o'zimdan kelib chiqsak, o'sha vaqti akademiyada o'qib yurgan vaqtim ko'p paxtakorlarda ham, hamma akademiyada yaxshi darvozabonlar murabbiy bo'lardi akademiyani o'zida. Hozir jamoalarga hammasi ko'tarilib ketganda, yosh akademiyalarda unchalik nima desa bo'ladi, unaqasi kuchli bo'lmagan murabbiylar ishlayapti o'shaning uchun deb o'ylayman. Siz Mash'al akademiyasidan chiqqansiz. Mash'al akademiyasi Otabek Shukurov, Eldor Shomurodov kabi yulduzlarni yetishtirib chiqardi, lekin hozirda bu akademiya faoliyatini yurgizmayapti. Bunga ham nima desa bo'ladi, shaxsan o'sha narsani ko'rib, biz endi o'qib chiqib ketganmiz, yaxshi vaqt o'qiganmiz, Xudoga shukur, yaxshi hamma narsasi joyida, futbol uchun hamma sharoit yaratib berilgan. Ishlash sistemasi juda ham to'g'ri yo'lga qo'yilgan klub, akademiya shunaqa edi. Hozirda e'tibordan chetda qolayotgani, o'sha akademiyasini bir muddatga yopilgani, hozir ham yopilgan, menimcha ishlamayotgan bo'lishi, buni hali aniq bilmayman, lekin e'tibor berishsa yaxshiroq bo'lardi o'sha Mash'al akademiyasi, chunki futbol uchun, yoshlar futboli uchun, yosh futbolchilarni chiqarib berish uchun, yaxshi futbolchilar chiqarib berish uchun juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan, futbol uchun hamma sharoit yaratilgan akademiyasi bor. O'sha O'zbekiston terma jamoasi darvozabonlar murabbiyi Denis Ivankov bilan suhbat uyushtirganimizda, O'zbekistonda bu ketishda
tez orada darvozabonlar bilan falokat yuz berishini bashorat qilgandi. Uning so'zlarida haqiqat bormi? Sanich Denis Ivankovni gaplarini hozir endi u darvozabonlar murabbiyi, masalan, biz darvozabonmiz. U bizdan ham yaxshiroq ko'raladi darvozabonlarni, ko'proq darvozabonlarni ko'rgan baribir. Endi gaplarini qo'shilaman gaplarga, agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa, lekin biz har doim o'sha gaplarini noto'g'ri bo'lib chiqish uchun harakat qilishimiz kerak deb o'ylayman. O'zingizning imkoniyatlaringizni qanday baholaysiz? Hech xorij klublaridan ham takliflar bo'lgan? Xorij klublaridan hozircha juda ham bir qiziqish, bir qanaqadir serioz nima bo'lmagan, taklif bo'lmagan. Lekin niyatim bor, xudo xolasa O'zbekistonda ham yaxshi o'ynab, terma jamoada ham o'ynab, legioner darvozabon bo'lib turib, o'sha O'zbekistondan ham yaxshi darvozabon, yaxshi legioner darvozabon chiqishini shu maqsad qilib qo'yganman o'zim uchun, bir shu flanka qilib qo'yganman o'sha narsani, legioner Zbornida ham o'ynab. Legioner darvozabon bo'lish qiyin, buni Labanov uddaladi, Nesterov uddaladi. O'zbekistondan chetga chiqish uchun darvozabonga nimalar kerak? Darvozabonga hozircha ko'proq chet klublar, Yevropa klublari ham, Osiyoda ham, masalan, Arabistonga borsangiz ham, chetga chiqsangiz ham bo'y bilan shu dannilar menimcha ko'proq rol o'ynaydi, i zbornida ham o'ynashingiz kerak. Zbornida ham polni o'ynaydigan bo'lsangiz, o'shanda qiziqishroq, qiziqish kuchliroq bo'ladi. Siz Ektor Kuper, Vadim Abramov qo'l ostida, ikkalasini ham qo'l ostida mashg'ulotlarda ishtirok etgansiz. Aytingchi, ularning qay biri terma jamoamizga ko'proq naf keltirdi? Kuper ko'proq naf keltirdi, chunki ishlash sistemasi, futbol uchun sharoitlar juda ham nima desa bo'ladi, Vadim Abramovda ham yaxshi edi. Unda futbol uchun, futbolchilar uchun ko'p narsalar ham juda ham yaxshi qilib yaratib berildi. Hozir ham yomon bo'lmadi, lekin unda yaxshiroq edi. Xo'p, nimalari bilan farq qildi o'sha yig'inlarda bo'lgansiz, uni mashg'ulotlar o'tkazishi, shular haqida ham gapirib bersangiz? Mashg'ulotlarida farq bor, mashg'ulotlarida, chunki Kuper manimcha Real Sociedadda murabbiy bo'lgan, Interda ishlagan. Interda ishlagan, Valensiyada ishlagan. U klublarni hamma biladi, qanaqa klubligini. Shundan ham bilsa bo'ladi, farqi bor klub, mashg'ulotlarda farqi bor. O'sha Turkiyada ham yig'in o'tganimizda, Kuper, Ektor Kuperda nuqasida o'tganimizda, Zborda o'shanda 14 kun bo'lganmiz. 14 kunda juda ham kuchli, yaxshi jismoniy mashg'ulotlar juda ham kuchli bo'lgan. O'shani samarasi bo'lgan. Keyin Osiyo Kubogida borilganda Yaponiyaga yutqazilgan bo'lsa ham, lekin Yaponiya bilan tengma-teng o'yin bo'lgan. Avstraliya bilan ham juda ham zo'r o'yin bo'lgan, tengma-teng o'ynagan. O'shanda ko'ringan, o'sha 14 kun o'tgan, 14 kunda qanaqa mashg'ulot o'tkazganimiz, kuchli mashg'ulot o'tkazganlar. O'shanda bormaganman, o'shanda 23-talikka kirmaganman. Lekin shu O'zbekistonimiz uchun ko'rib, futbol hamma o'yinni ko'rib muxlislik qilganmiz. Osiyo Kubogidan kelgan Ektor Kuper lavozimidan ozod etildi. Bu qanchalik to'g'ri qaror bo'lgan deb o'ylaysiz o'zbek futboli uchun? Endi hozir nimadir deyish qiyin. Hozir uni menimcha, o'zimni o'ylashimcha, ozroq yana vaqt berish kerak deb o'ylayman. Ozroq vaqt berib, ozroq kutib, menimcha yaxshi bo'lib ketardi. Bundan ham yaxshi bo'lardi, hozirgidan ko'ra yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Mashaldagi uzoq yillik faoliyat, undan so'ng Metallurg, mana hozir Lokomotivdasiz. Lokomotivdagi muhit haqida gapirib bersangiz. Mashalda ham bolalar bilan, endi ko'p bolalar bilan birga akademiyada o'qib, keyin asosiy tarkibga ko'p bolalar bilan o'tganmiz. Ayniqsa ham yaxshi edi, hamma bilan bir ahil bo'lib, men jamoa Metallurgda ham, Metallurgga o'tganimda ozroq qiynalganman. Nimaga deganda 9 yil mashalda bo'lib turib, keyin birinchi marta klub
almashtirganimda ozroq qiynalganman, baribir qiyinchilik bo'ladi komandaga kirib ketishda. Lokomotivga kelganimda Lokomotivda juda ham tez kirib ketganman, chunki o'sha kelgan vaqtim Anzur Ismoilov, Islom To'xtaxo'jayevlar bor edi, Alex Zaytiyev, Timur aka, Abduxoliqov hammasi har doim nima desa bo'ladi, qo'llab-quvvatlab turgan. Xato qilganimda ham hech narsa bo'lmaydi, davay deb qo'llab-quvvatlab turgan. Shuni oqibatida nima bo'lib ketganman-da, kirishib ketganman. Chunki vaqt kam bo'lgan, masalan, ligada o'ynashimiz kerak bo'lgan, o'shaning uchun qanaqadir menga unaqa bo'lish uchun vaqt kam bo'lgan, kirishib ketishim uchun vaqt kam bo'lgani uchun bolalarim hamma yordam bergan, yaxshi kirishib ketganman, oila bo'lib shunaqa ahli. Hozir Lokomotivni xorijlik murabbiy boshqaryapti, Mikel Sekera. Bu mutaxassis haqida qanday fikrdasiz? Mutaxassis haqida nima desa bo'ladi, u yaxshi murabbiy, yaxshi iliq, faqat iliq so'zlar anulari yo'q, har doim futbolchilar bilan kelgandan uni nima desa bo'ladi, maqsadi faqat chempionlik, maqsadi shu yuqoriligini bizlarga singdirish uchun harakat qildi, hozir ham harakat qiladi. Mashg'ulotlari ham yaxshi. Hozir futbol ko'radigan odamlar bo'lsa, muxlislar bo'lsa, hozir Lokomotivni hozirgi o'yinlarini ko'rsa, o'zi murabbiyni qo'li borligi bilinyapti sekin-sekin. Chempionatni omadsiz boshlaganiga nima sabab bo'ldi deb o'ylaysiz? Murabbiy almashdi deb o'ylayman, chunki ham murabbiy almashdi, ko'p futbolchilar almashdi. Baribir yangi futbolchilar keldi. Har yili 3 yil, 3-chi yil shaxda bo'lsam, har yili 3 yildan beri 50% futbolchilar almashib ketyapti. Xo'p, biz O'zbekistonda o'zi shunaqa bitta murabbiy keladi, o'zining futbolchilarini olib ketadi o'zi bilan, yo bo'lmasa bitta brigada ko'chadi, ikkinchisi keladi, shunaqa bo'ladi. Bunga sabab bizda o'zini yoqimtoylarni chaqirib oladi. Ular haqida gapirmoqchi emasman, kimnidir ham yomonlamoqchi emasman, lekin aynan Lokomotiv haqida aytmoqchiman. Lokomotivda yaxshi futbolchilar bo'lgani uchun yaxshi futbolchilar ketadi, yana o'rniga boshqa futbolchilar keladi, ulardan sal pastroq o'rinda, ular ham yaxshi bo'lib turib, yaxshi jamoalarga chetlarga, masalan, Sardor Mirzayev, Alex Zaytiyevlar chiqib ketganlar. Xuddi shunaqa deb o'ylayman. Shuni bizda masalan, именно Lokomotivda unaqa emas, masalan, qaysidir murabbiy olib ketadi, yaxshi bo'lib turib chiqib, o'rniga boshqa keladi, boshqalar yana chiqadi, shunaqa almashuv bo'ladi. Xo'p, Portugaliyalik mutaxassis o'z qarashlaridan voz kechdimi yoki Lokomotiv a'zolari u nima xohlayotganini tushunib yetdimi va nihoyat? U nima xohlayotganini tushunib yetyapti hamma. O'sha mashg'ulotlar, ko'proq videolar, o'sha nima xohlayotganini haqida, o'shalar haqida ko'proq ko'ryapmiz, bolalar tushunib yetyapti. Xo'p, Lokomotivda hozir nima uchun siz birinchi raqamli darvozabon emas? Hozirchalik bu vaqtinchalik deb o'ylayman. U har birta yulduz darvozabonda ham David De Xea mana hozir. Vaholanki siz Superliganing eng kuchli reaksiyasi tez darvozabonlardan birisiz. Bu hech kimga sir emas. Hozir aytganimda, masalan, o'sha misol qilganimda De Xea ham hozir o'sha vaqtda zaminada edi, hozir zaxirada edi. Hozir yil boshlanyapti, hozir asos tarkibda. U qisqa qilib aytaman, vaqtinchalik. Milliy terma jamoamizning jahon chempionati omadsiz ishtirok etishi nima bilan bog'liq deb hisoblaysiz? Bunga nimadirdir sababchi qila olmayman. Omad kelmadimi yoki? Omad kelmadi desa, har yili omad kelmaydi, u ham bo'lishi mumkin emas. U omad faqat omadga ishonib qolmaslik kerak-da. Boshqa narsalar ham to'g'rilash kerak. Yoki tizim yo'qligi, halollikni kuchaytirish kerak deb o'ylayman. Bizning futbol halol futbol emas. O'zimizning futbolda hozir hamma narsa, ko'p narsa tozalandi. Ko'p narsa, masalan, yashirib bo'lmaydi. Ko'plar biladi, masalan, oldin qanaqa o'yinlar bo'lgan, nima bo'lgan. Hozir Xudoga shukr, hozir juda ham o'sha narsaga juda ham e'tibor kuchaydi. Halollik kirib kelyapti. Xudo xolasa, mana shu endi keyingi yillarda menimcha samarasini beradi. Xudo xolasa,
o'zbek futboli o'sishi yanada tezlashadi deb o'ylayman. Xo'p, hozir halollik haqida gap ketdi. O'zingiz bilmagan holda shunaqa o'yinlarda qatnashib qo'yganmisiz? Yo'q. Uni u haqida bilmayman ham, bilishni ham xohlamayman. U haqida gaplashishni ham xohlamayman, to'g'risini aytsam. Tushunarli. Lokomotivda hozir moliyaviy ahvol qanday? Moliyaviy ahvol yomon emas. Qanaqadir nimadir, masalan, qiyinchiliklar boshqa jamoalardan qaraganda bizda yaxshiroq deb o'ylayman moliyaviy tarafdan. Boshqa jamoalarga qaraganda. Xo'p, siz Lokomotivda Samvel Babayan qo'l ostida o'ynagansiz. O'smirlar terma jamoasida ham o'ynagansiz. Mutaxassis haqida fikringiz qanaqa? Mutaxassis haqida nima ham deya olaman? Muxlislar yaxshi biladi mutaxassis qanaqaligini. Aytmoqchi bo'lganim, ko'p gapirish ham nima desa bo'ladi, shart emas, muxlislar biladi. Qani, Babayanning o'zining lyubimchiklari bo'lgan. O'zi chaqiradigan futbolchilar. Lekin siz ular sarasiga kirmaysiz. Bunga sabab nima? Kirmasligim oyoqda o'ynaydigan darvozabonlar unchalik yoqmaydi. Babayanga o'shaning uchun yoqtirmasdi deb o'ylayman. O'zimga ham aytgan shunaqa deb. Ayni damda Superliganing eng kuchli 3 ta darvozaboni kim deb o'ylaysiz? Fikringiz? Sanjar Quvvatov, Vohid, Abduvohid Nasaf, yana hozir siz aytib o'tdingiz, o'sha esimga tushib qoldi, Milan Mitrich, Sodionani varatari. Olmaliqda ham hozir turadigan agentkada Valijon ham yaxshi darvozabon deb o'ylayman. Yomon darvozabonlar deb hozir qolganlarni yomon deya olmayman, chunki ulardan yaxshiroq ular. Ulardan yaxshiroq ajralib turadigan deb o'ylayman. O'zbekiston terma jamoasiga Srechka Katanes bosh murabbiy bo'lishi deyarli aniq bo'ldi. Buni UEFA ham tasdiqladi. Iroqqa qarshi 2 ta o'yinda siz qaydnomada ham bo'lgansiz, adashmasam safardagisida o'ynagan bo'lishingiz ham mumkin. Qaydnomada bo'lgan. Qaydnomada bo'lgansiz, ikkalasida ham. Bu murabbiy haqida fikringiz? Bu o'zbek futbolini o'sha muxlislarimizning azaliy orzusi jahon chempionatiga terma jamoamiz olib chiqaladi. O'sha o'yinlarda qatnashganimda u ko'proq himoyaviy o'yin, lekin o'zi o'yinlarini ko'rmaganman, lekin eshitganman juda ham yaxshi futbolchi bo'lgan. Juda ham yaxshi futbolchi bo'lgan, yaxshi o'ynagan. Endi murabbiyligiga keladigan bo'lsak, hozir yaqin mana shu o'tkeli saralashlarda Ironni borib, Ironni uyida yutib keldi. U ham har birta jamoani qo'lidan kelmaydi deb o'ylayman. Masalan, Ironlarni borib yutib kelish hali shaxsan bilmayman. Agar Xudo xolasi murabbiy bo'lsa, chaqirsa, shaxsan bilsa, o'shanda bir nimadir fikr bilsa, bildirsa bo'ladi. Lekin bu futbolda bizni futbol ishlaydigan mutaxassislar ham o'sha qaysidir tarafi yoqqan bo'lishi kerak. O'sha taraflarini inobatga olib, yaxshi murabbiyligini ko'rib, tekshirib taklif bildirgan bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bu xato bo'lmadimi? Misol uchun Kuperni olib kelganda ham bu himoyaviy futbolni o'zbek futboliga olib keladi, himoyani yaxshilaydi dedi. Endi yaxshilagan paytida ketqizishdi. Bizga hujumkor futbol kerak. Muxlislar ham hujumkor futbol so'radi, Abramov topib kelishdi. Abramov ham natija qilib bera olmagandan keyin yana himoyaviy futbol kelyapti. Bizga o'zi himoyaviy futbol kerakmi yoki hujumkormi? O'shani tushuna olishimiz kerak. Oxirgi naqa javob, lekin uni hali hech kim hozir aytganim bilan himoyaviy degan endi o'sha vaqt Iroq himoyaviy o'ynardi. Mavjud futbolchilari shunga to'g'ri kelgani uchun kelib turib O'zbekistonga kelgandan keyin o'zbek futbolchilari baribir nimaqasi texnikasi kuchliroq futbolchilar ko'p. O'shanga qarab o'zini yana o'zgartirib jamoa bir yaxshi jamoa, hujumkor ham orqada ham oldinda ham o'sbit qiladigan yaxshi jamoa tuzadi degan umiddaman. Ko'rib bilib. Xo'p, Superligamizdagi eng kuchli 3 ta hujumchi ularga qarshi o'ynagan bo'lishingiz kerak. Eng kuchli 3 ta. O'sha o'ynaganim
Mashalda o'ynaganimda ham, Metallurgda ham o'ynaganimda eng kuchlilardan bittasi Marat Bekmayev bo'lgan, yaxshi o'ynagan. Temur Abduxoliqov bo'lgan. Endi o'zim jamoadoshlarim bo'lgani uchun aytmayman, lekin o'sha o'sha vaqt o'ynaganimizda, qarama-qarshi o'ynaganimizda yaxshiroq o'ynagan. Yana Ildor Shomurodov bilan o'ynaganimizda u ko'p o'ynamaganmiz. Bunyodkor bilan bitta yoki ikkita o'yin shu Ildor Shomurodov deb o'ylayman. O'zbekiston chempionatida bo'lsa, yana bitta hozir yaxshi o'ynayotgan Husayn Norchayev deb o'ylayman. Eng zarbasi kuchli hujumchilar uchligi. Zarbasi kuchli. Darvozabon baribir his qiladi uni. His qiladi. Nasafda hujumchi bo'lmasa ham nasafda o'ynaydigan legioner Stanovich. O'sha yaxshi. Yana kim? Hozir esimda yo'qlik kimlardir. Xo'p, darvozabonlarning faoliyatida baribir qandaydir kulgili gollar, alamli gollar bo'ladi. Shu ikkisi sizda bo'lgan bo'lish kerak. Baribir siz ham darvozabonsiz. Eng kulgili gol qaysi bo'lgan va alamlisi? Eng kulgili gol endi o'zim uchun baribir qaysi kulgili deb ayta olmayman. Kimdir uchun kulgili bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoshligimda bo'lishi mumkin. O'tkazgan hozir esla olmayman, lekin o'zim uchun kulgili bo'lmagan hech qaysi o'tkazgan golim hammasi yaxshi darvozabonlar yaxshi gollar o'tkazib yuboradi. Shunaqa deb hazillashib yuraman, o'zimga hazillashib yuraman, lekin alamli gol o'tkazganim, alamli o'tkazganimiz 2018-yil Metallurgda vaqtim esimga tushib qoldi. Lokomotivga qarshi o'ynaganmiz, 0-0 o'ynab turgan vaqtimiz, oxirida juda ham ko'p o'sha Lokomotiv boshda o'yinni boshidan oxirigacha hujum qilgan bizga juda ham turib berganmiz. 0-0 bo'lsa ham bizga yaxshi bir ochko ham Lokomotiv uyida yaxshi edi. O'sha chempion keyin chempion bo'lgan bo'lsa bizni yutgandan keyin ozroqdan chempion bo'lgan. Chempion komandaga jamoaga qarshi 0-0 o'ynash ham yaxshi bo'lgan o'sha. O'shanda 90+2 da Anzur Ismoilov qanaqadir palopartish bo'lganda gol urib ketgan, o'shanda juda ham alam qilgan, juda ham o'sha 0-0 o'yin 0 ga turish juda ham xohlaganman o'shanda gol bo'lgan. Xo'p, Lokomotivdagi rasmiy ilk o'yiningiz va ilk sovrin O'zbekiston Superkubogi. Shunaqa ilk o'yinim AGMKga qarshi 2019-yil yilda boshida birinchi o'yin o'ynaganimizda sirasi yilda boshidan o'sha sovrin olish juda ham yoqimli bo'lgan, superkubokni olganmiz. O'zingizni omadli darvozabonman deb hisoblaysizmi? Chunki ilk o'yin, ilk sovrin qanaqa sizga tushuntirsam bo'ladi. Omadsiz bo'lganimda shunaqa futbolchi bo'lib, shunaqa xalq ozmi ko'pmi taniydigan futbolchi emasdim deb o'ylayman. Futbolchi ham omadli odam deb o'ylayman o'zim. Javohir aka, bu yerga kelishingizning o'zi asosiy maqsadlardan biri o'sha bizni Soya loyihasida ilk mehmonimiz Oybek aka bilan bo'lgan suhbatni ko'rgandingiz va o'sha kuninglar adashmasam aloqaga chiqib, shu odamni qanday topsa bo'ladi degandingiz. Sovg'ingiz bor edi, sovg'ani ham muxlislarga ko'rsatib qo'ysangiz, baribir futbolchidan ko'pchilik o'sha formasini olishni xohlaydi baribir endi. Shu Oybek akani ko'rganimda muxlis haqiqiy muxlisligini ko'zi ko'radigan muxlislardan ham ko'ra, endi ko'zi ojiz ekan, ko'zi ko'radigan muxlislardan ham ko'proq futbolni sevishini ko'rdim, tushundim. Ozroq bo'lsa ham yuragimda jiz etgan narsa bo'ldi-da. O'shaning uchun sizni topib, sizga yozib, o'zi sizga aytganimda ko'plar bilmasin deb ham aytdim sizga, lekin ko'rib o'sha boshqa futbolchilar ham xudo xolasa o'sha akaga yordam qilib, o'sha akaga muxlisligini, haqiqiy muxlisligini ko'rsalar, ular ham menga yordam qiladigan umiddaman. O'sha akani o'sha akaga sovg'a olib kelgandim, o'sha akaga berib qo'ysangiz, mana Oybek akaga forma albatta yetkazamiz. Xudo xolasa Lokomotiv orqasiga. Rahmat, Javohir aka taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun rahmat. So'nggi so'z o'rnida muxlislaringizga va Sportsuz saytining ashaddiy kuzatuvchilariga tilaklaringiz, fikringiz. Muxlislarga nima deyman? Bizni Lokomotiv jamoaga muxlislik qilsin.
o'yinlarimizni kuzatib borsam, O'zbekiston milliy terma jamoasiga ham muxlislik qilsam, xudo xolasa nima desa bo'ladi, hali o'zgarish bo'ladi. O'zimiz futbolda ham yaxshi niyat qilib, har doim duo qilib turishsa yaxshi bo'lib ketadi. Sport o'z muxlislariga ham, sport o'zga har doim kuzatib borishsa yaxshi intervyular, o'zim ham kuzatib boraman har doim. Yaxshi intervyular ko'rmasin, siz aytgandek hozir Oybek akani ham ko'rmagan bo'lardim-da, agar ko'rmaganimda kuzatib boraman. Shunaqa yaxshi intervyular chiqarishda davom etishini tilab qolaman, muxlislarga ham ko'rishini maslahat beraman. Rahmat, katta aka. Rahmat.